Mana bitta мост prislarimiz tayyor bo'ldi. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Aka, qayerdansiz? Qashqadaryo. Balandroq gapiring. Qashqadaryo viloyati, Mirishkor tumani, Jiyroq qishlog'i. Qashqadaryo viloyatidansiz, ha? Pris ma'qul bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Obunachilarga qiziq, necha pulga oldingiz? 10,5 millionga oldim, balonni olib keldim, sharavonni olib keldim. Balon bilan sharavonni olib keldingiz, 10,5 millionga фаркоп, tentlari bilan chiroyli qilib berdik, to'g'rimi? Mana bir мост ni 1.40 ga 2.40 qilib yasab berdik. Orqalari mana bunaqa qilib silindrli qilib ochiladi. Taglari pol. Mana ichki holati, tagini pol qilib berdik. Mana bu yerda turib ham sotsa bo'ladi. Balon, sharavonni olib kelib berdilar. 10,5 million so'mga qilib berdik. To'rt tomon ham швеллер mana. Bu yoqlar ham швеллер. Balonlar o'zlari olib keldilar, kobalt balon. Mana bu yerda sharavoylarni ham o'zlari olib kelganlar, установка qilib berdik. Qashqadaryo viloyatiga qilib berdik mana. Qarshini mashinasi. Kimga shunaqa prinsipda kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Adres Samarqand, Jomboyda. Bu yoqdan kelishi Unzot Manzot o'tasizlar, katta trassani ustida. Samarqand, Jomboyda. Mana shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol telefon qilib, Rossiyadan bo'laman, Qozog'iston, boshqa viloyatdan bo'lsa ham telefon qilib заказ qilaverasizlar. 4-5 kun ichida chiroyli qilib taxlab beramiz. Mana bu yerda mana tayyor prinsiplarimiz ham bor. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar mana. Kobaltga 1.40 ga 2.40 taxlab berdik. Ham bitta obunachilardan bitta iltimos, like bosib qo'ysangizlar, ko'proq odamga tarqaladi. Sizlarda hech nima ketmaydi. Likelarni bosib tursangizlar, biz video chiqaraveramiz.